Qozog'istonlik o'zbeklar 2006-yilda yopilgan M39 avtoyo'li joriy yil fevralda qayta ochilishini xushxabar o'laroq qabul qilmoqdalar. Tafsilotlar bilan men Xondamir. Qozog'iston Respublikasi O'zbeklari Do'stlik hamjamiyati raisi Ikromjon Hoshimjonov fikricha, xalqarasida betonka deb atalgan mazkur avtotrassaning qayta ochilishi o'zbek va qozoq xalqi orasidagi do'stlikni yanada rivojlantirishga katta hissa qo'shadi. Chegaraga albatta tamojniy bekatlar qo'yiladi, lekin bilasizmi, bu xalqlarning orasini faqat yaratganning o'zi bo'lmasa, bandasi bo'lolmaydi. Bizni viloyatdan juda ham ko'p yurtdoshlarimiz Samarqand, Buxoro, Xivaga, mana bugungi kunda Astana, Almatadan kelgan birodarlarimiz bilan men o'tgan yil ham mana shaharlarga ziyorat deymizmi, sayohatga chiqqanmiz. 110 kilometr masofani qisqartirib mana shu betonka ochiladigan bo'lsa, bu xalqimizning quvonchi deb bilaman. Dedi Ikromjon Hoshimjonov. Betonka nomi bilan mashhur Toshkent-Jizzax magistral yo'lining Qozog'iston janubiy hududlaridan kesib o'tuvchi qismini fevral oyida ochishga oid qaror Qozog'istonning O'zbekistondagi elchisi Yerik Utembayev va O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligining maxsus topshiriqlar bo'yicha elchisi Ilhom Ne'matov o'rtasida bo'lib o'tgan uchrashuvda olingan. Janubiy Qozog'iston viloyat hokimiyatida oldingi hafta o'tkazilgan bu uchrashuvda Qozog'iston bosh vazirining investitsiyalar va taraqqiyot masalalari bo'yicha o'rinbosari Roman Skler va viloyat hokimi Jansayit Tuymebayev ham ishtirok etgan. Unda ikki mamlakat o'rtasidagi aloqalarni rivojlantirish xabatida M39 avtoyo'lining Qozog'iston janubidagi Paxtaorol tumani hududidan o'tuvchi qismini foydalanishga topshirish va bu joyda nazorat o'tkazish maskani qurish masalasi ham qaralgan. Uchrashuv ishtirokchilariga ko'ra, bu yo'lning ochilishi har ikki davlat vatandoshlari uchun qulaylik yaratadi. Xususan Qozoq elchisi Utembayev bugungi kunda toshkentliklar Samarqandga Jizzax orqali 89 kilometrlik aylanma yo'l orqali o'tishga majbur bo'layotganini urg'uladi. Foydalanishga topshirilganidan so'ng yangilangan yo'l 65 kilometrga qisqaradi. Bu esa ikki davlat o'rtasidagi aloqalar yanada mustahkamlanishiga hamda savdo-sotiq va turizm rivojlanishiga yordam beradi. Bundan tashqari O'zbekiston poytaxti Toshkent va Janubiy Qozog'iston viloyati o'rtasida aloqa kuchayadi deb umid qilaman. Dedi elchi Utembayev. M39 trassasi Olmatadan Termizgacha davom etib, umumiy uzunligi 808 kilometrni tashkil qiladi. Trassa Qozog'iston, Qirg'iziston va O'zbekistonning bir necha viloyatlari hududidan o'tadi.